Bismillahirrahmanirrahim. Koyun qishlog'i, Hazrat Bashir g'orlari. Hoji bobomiz qilgan ishlar, mana shular obod qilib, mana shu yerni ochib, yillar mobaynida hoji bobomiz mana shu yerni obod qilyapti. Mana oilalari, omonmiz, mana nevaralari, mana to'rt, mana Hazrat boshqa ikki tutlardi. Mana o'g'illari, farzandlari. Mana shu yerga bugun uchrashib turibmiz. İşlerini bereketli kılsın, babamız umurlarını uzak kılsın, mamamız ham, nevaralarini ham. Sağ olun. Az g'orga boryapmiz. Tut qachon ekilgan, hoji bobo? Tut qachon ekilgan? Buni hozir 5-6 oy ekkan. Hazrat boshqa ikki otik. Bu odam ekan, bu qishni yoz bilan qish meva bo'lgan mevalarini uni saqlab, qish bilan iste'mol qilib chiqqan to'g'ri hozirdan pishadi, may oyida, o'yinidan. Avgust oygacha turib ana shu holda pishadi. Mana seni bu o'zim hech kim ekkan yo'q. O'zi Allohdan so'raganligi senga mana bir tut yarataman. Senga shu ovqat oziq ovqat bo'ladi deygan. Allohdan bunga ne'mat qilib. 650 mi 700 bo'lgan bo'lsa, ana shu yil bo'lgan tut. Ana o'shanda hozir bir tonna mevalarini mayz qilib tergan paytlar qushlar bo'lmaganda kam bo'lgan. Mana hozir 10-dan pisha boshladi. Avgust o'yinigacha pishadi, 4 oy pishadi. Ana shu hosilda shu meva bilan. Maşallah. Mana hozir kelib ko'rib, meniki to'g'ri yana avgust oyida kelib ko'rib ketsa, so'ng e'tiqod qiladi bunga odamlar. Avgust oygacha pishadi. Mana shu siz yiqilib oyog'i sinib kelmaganingizda mana shu tutma 2 yil hosil berdi. 2 yil hosil qilmadi. Siz chiqqiningizcha. Biladi, mana Allohning taqdiridan yana boshladi hosil. Maşallah. Bu ham kimlar uchun Karomat bir shuni aytaman, 2 yil bir gram tut bo'lmagan. Mana qani asqan hozir ham mana bir oydan beri shu mayna deysizmi, qancha qushlar bo'lsa, tanog'ul ketadigan suv hammasini ichib, ya'ni 1-2 soatdan keyin 100 mayna yeydi. Tugatolmaydi. Ha, tugamaydi. Ko'z navbatga ko'p tugaveradi. Maşallah. Aytdinki, Alloh taolo qayerdagi bir mo'jiza bo'lmasa, hech qanday bir aziz avlodlar emas, joy makon emas. Mana xalqimizdan, elimizdan so'rasa aytadi. Rahmat. Buni qudratini ham odamzod ishongan odam ishonish kerak. Siz yo'q, madal bo'lishimiz lozim. Rahmat sizga. Mana 2 yil mana ellarimizdan shartigan chiqqan odamlar nechta odamni. Men turmagan. Mana shu bahordan keyin mehnat qildik. Yana boshladi. Umringiz uzoq bo'lsin. Mana shu. Ichga kiramiz. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz, salomatlasizmi, tinchmi? Mana tut, qadimiy Hazrat Bashir ekkan tut. Yonda turibmiz. 650-700 yillar bo'lgan tabi. Mana shu ekan. Ma'lum bo'ladi. Shundan Allohdan men so'raganki, nima yeyman, samoq nima yeyman degan paytga, senga bir tut yaratamanki, sen shu tutni yozga yeysan, qishga qilmasin deysan. Mana qarang, mana hozir tasavvur qil, mana ko'l dedim, ko'rishingizda, mana bir tomondan bishyapti, bir tomondan gullayapti, to'kib ketyapti. Ana. Men hozir o'sha ertalab nashaga tayyor bo'lib turadi. Mana hozir 25 kun bo'lib tutishgan. Ana. Hali ham yog'i aytganingizda qolib. Yana bir oydan keyin tomosha qilasiz. Mana bu 4 xil rangda pishadi odamlar. Maşallah. 4 xil rangda pishadi. Maşallah. Ana. Mana endi mana bularni ko'rish kerak. Insonni qadriga yetish kerak, dunyoning boriga ishonish kerak. Mana mendan shunga rahmatli otamiz qaragan ekan, mana bu yil o'zimiz davom ettirdik. Mana Allohga shukr. Aytgan yerlarimizga yashaymiz. Sizni oldin otangiz ham qaragan bu yerga? Otamiz qaragan, bu yerga bizda. Otamiz ketgan maqbugarlardan so'ng bir ozroq odam bo'lgan. Nima qilmagan. Iqtisodiy qiyinroq bu. Nima qilib yurganlar? Mana shu otamizga o'shatgan narsa mana hozir bormagan yerlarimiz qolmadi, shaharlarimiz qolmadi. Mana ko'ryapmiz. Allohga shukr. Hajlarga borib kelasiz, umraga bordingiz. Nimaga niyatimizga erishamiz, nimani? Birinchi Alloh, keyin shu aziz avlodlar. Birinchi Allohdan, ikkinchidan aziz avlodlar so'raykan, ey Allohim, shu bandamga sen
Ko'ngli istagan yerda ekan. Ana. Sen Allohga e'tiqodsiz odamlar ham o'ziga rizqini kam so'raydi, boshqasi kam so'raydi. Agar nima kerak bo'lsa, meni farzand so'rasangiz, farzand mana o'zi ikkita nevarasan, mana shu yerda menga o'zim yeb beraman. Amin amin. Alhamdulillah. O'zida nevara chevaralardan ko'ring. Balli- Bilaman, men o'zi guvohman. 10 kishi, 15 kishi keldi mana Xudoga shukr. Ular mana hozir adreslari ham bor. Kelganlar hammasi so'ragan olib ketadi. Beradi. Birinchi nima aytish kerakki, Aziz joyida. Falonchi aziz avliyo, birinchi Allohdan, ikkinchi shular azizlar qatori shularga ham bergin deb aziz avliyolardan so'raygan. Bandan birinchi senga, ikkinchi menga, shunga deb baribir shunday odamga bir narsa berasiz. Men endi eng oson gapi mana shu tutdan ibrat olsin, boshqasi kerak emas. Rahmat sizga, rahmat. Hojiboy rahmat. Mana ikki yarsan o'zimizga mana nasib bo'lsa 5 yil qolardim, 17 yashar, 1000 yil yashaydim, turardim mana umrimizdan bo'lsa. Men tog'achasi ham. Mana shu yil kelib, Mana Ziyodulla Hojiboy mana shular obod qilgan. Biz oldin 4 yil, 5 yil oldin kelganimizda bunaqa joylar yo'q edi. Mana shuncha chiroyli joy obod qilibdilar. Bor deb o'shasizmi? Mana o'zimni xalqimiz elimiz biladi. Bo'lin, bo'g'on taylar, o'zida bir kitoblarni qabul qilmay, Qashqadaryodan odam chaqirgan, Surxondaryodan chaqirgan, Toshkentdan chaqirgan, hamma yerdan Samarqanddan chaqirgan. Bo'g'on bo'lmaydi deb qarang, Allohning qudratidan qolganmiz. Yana shu yetkazishaqadik. Nimasi bilan? Rahmat Hojiboy. Oyog'imiz bir yoni Muhammad omon temir. Nima uchun? Allohga e'tiqod qilganimiz uchun. Bu deydi, nima sizga bundan buncha narsalar beradi desa, Allohdan so'rasa beradi. Alloh aytganki, sen so'ra, mendan kammaydi degan, beraman degan. E'tiqod bilan, iymon ishora bilan so'ragin, senga men beraman degan. Subhanalloh. Kammaydi o'zi. Subhanalloh. Bunaqa gaplar. Hojiboy, Ziyodulla Hojiboy. Mana borga keldik. Nima qilib zobat aqlamiz? Mayli. Mana shularni men qarang, hozir shuni men aytsangiz, mana tushlarni men nima qilaman? Mana shuni o'tini o'rganib, mana 10 kun bo'lgan, mana xalqim biladi, qarang yana bu tayyor bo'ladi. Shunchalik barakatli, titiz. Barakatli. Bo'lmasa ber salqin-ku deng bu. Men yaqinda bir mana vodiyda odam keldi, men shu Allohning ismi yozilgan ekan shu daraxtga. Allohning ismi yozilgan daraxt mana shuni. Daraxt o'zi. Shunchaki. Boboga aytdim, buniki ismini bir xizmatini deb qarang. Mana shuni mana daraxtni yozgan Allohning nimasi bor ekan. Men qayerga har xil nimalar e'tiqodli odamlar keladi. Mana qarab turib, mana bir Allohning ismi bor ekan deb. Vodiylik yigitlar. Hojiboy, Hojiboy. Kelinglar, Kelinglar. O'sha qo'ymaydi.